Hech qachon chet tilini mukammal o'rgana olmaysiz agar shu 5 ta qoidaga amal qilmasangiz. Abdulla Qahhor stili. Abdulla Qahhor tarjima holida rus tili harflarini tushunmasam ham Tolstoy va Chexov kitoblarini o'qib o'rganganman va 5-6 oydan so'ng ruscha gapirishni boshlaganman. Demak, harflar va so'zlarni tushunmasa ham o'qishni o'rganish juda muhim qoida. Yoshligingizda eslang. Ba'zida hech narsa tushunmasangiz ham chet tilida eshitishni boshlang. Chunki yoshligingizda tilingiz shunaqa rivojlangan. Na o'qishni bilardingiz, na yozishni bilardingiz. Demak, chet tilini ham shunaqa o'rgansa bo'ladi. Xulosa qilib, chet tilida tushunmasak ham har kuni birorta film yoki biror narsa eshitishimiz shart. Har kunlik so'zlar. O'zbek tilida eng ko'p ishlatadigan so'zlarni ajratib olasiz, tarjimasini va qanday o'qilishini yozib olasiz. Shu so'zlarni har kuni ishlatishga harakat qilishingiz kerak. Til yaxshi biladigan do'st topish. Bu orqali siz yodlayotgan tilingizda haqiqiy tajribaga ega bo'lasiz. Bu 4 ta qoidaga amal qilsangiz-u, 5-chisiga amal qilmasangiz, qolganlari befoyda. Hayotiy maqsad qo'ying. Tilni imtihon uchun emas, balki sayohat qilish uchun, kitob o'qish uchun, pul topish uchun o'rganing. Shundagina sizda motivatsiya bo'ladi va tizimga tusha olasiz. Siz qaysi tilni o'rganmoqchisiz yoki o'rganyapsiz? Izohlarda yozib qoldiring.